Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati va shaxsiy tarkibi nomidan sizni 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan samimiy tabriklaymiz. Ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan har bir xodim sizlar bilan faxrlanadi. Barcha shaxsiy tarkib doimo sizlarga munosib avlod bo'lishga intilib, o'z xizmat vazifalarini sidqidan bajarib kelmoqda. Sizni qutlug' bayram, xotira va qadrlash kuni bilan yana bir bor tabriklab, sizga uzoq umr, sihat-salomatlik, yanada fayzli va mazmunli hayotingizga, xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik va qut-baraka tilaymiz. Hurmatli Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi shaxs tarkibi nomidan rahmatli Aytmatov Toshqachayev. Rahmat, chin yurakdan rahmat.